Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga pirojnoye kichkinagina krotiklar degan pirojnoyni bugün men sizlarga pishirib va ko'rsatib ketaman. Bu kichkinagina pirojnoylar bo'ladi. Yerdan chiqqan shunaqa hayvancha bor krot degan ul yerni chiqaradi da yer qoladi. Shunga o'xshagan bu pirojnoylar bo'ladi. Buning uchun biz korj pishiramiz. Korj pishirgandan keyin kremim yasaymiz. Bizga 2 banan kerak bo'ladi i korjning kroshkalari kerak bo'ladi ularning ustun bezash uchun. Bu pirojnoy bik tatlı, bik güzel, bik chiroyli chiqadi. Lekin vaqtni da bik ko'p oladi. Mana men sizlarga hozir birinchi so'lab ketaman korjni. Yo'q, birinchi kremni qilamiz. Buning uchun biz olamiz bunda 100 gramga yaqin krem shantini, vanilinni qo'ydik bir paket i 125-150 gramga yaqin sutimizni qo'yamiz da kremimizni tayyorlab qo'yib korj pishgancha xolodilnikka olib qo'yamiz. U qata turadi. Buni go'zal chiroyli aylantiramiz da qati bo'lsin uchun 4-5 minut aylantirib ustun qapatib xolodilnikka olib qo'yamiz. Buni aylantirgandagidagida shunaqa bo'lar kerak, tushish kerakmas. Bik güzel, bik çiraylı kremimiz bizning bo'ldi. Ana xolodilnikka olib qo'yib, hozir korjimizni yasay boshlaymiz. Buning uchun 2 tuxum oldik. Tuxum olgandan keyin biz bunga qo'shdik 125-150 gram shakar, keyin 1 shashka sutimizni qo'shamiz. Har doim blender bilan aylantirib turamiz. Aylantirgandan keyin hozir 1 kofeinli shashka o'simlik moyi qo'shdik. Moyi qo'shgandan keyin hozir qo'shamiz unni. Mana bunday shashkada 2 shashka i 2-3 qoshiq kakao poroshokni, keyin 1 paket vanilinni i 1 desertni qoshiq bunda biz qo'shdik razrixlitelni. Barin setkadan o'tkarib güzel chiroyli aralashtiramiz da protvenga qog'ozimizni qo'yib korjimizni ona salib biz mana frunga pechga qo'yamiz pishirishga 20 minutgacha 170 gradusda. Mana bizning korjimizga qamirimiz tayyor. Mana shunday bo'larga tiyish, suyuq bo'larga tiyish. Hozir biz ana protvenga mana qog'oz yoyilgan protvenga qo'yamiz barin. Ani tegizlab pechkaga olib qo'yamiz da 20 minut kutamiz. 20 minut kutgandan keyin ani chiqarib tag'in so'ndirg'a qo'yamiz. Mana men bunday bakal bilan kestim bugun aning tubina qo'yishga. Birinchi любой stakan nindi qo'lingizda bo'lsa shundayni kesib olsangiz bo'ladi. Mana buning uchun olamiz korjning kesgan dumaloqlarini. Kremimiz bizning bek qatti. Mana shunaqa qilib kremni qo'yib, keyin bananni kesib-kesib qo'yamiz da go'zal chiroyli qilib ustun yangadan krem bilan qopatib keyin bizning korjning qolgan kroshkalarini yopishtirib bizning bek go'zal chiroyli pirojnoyimiz bo'ladi. Mana ko'rganingizdagiday shunaqa go'zal sepamiz. Bu mini proj pirojnoy krotiki degan bo'ladi. Barin shunaqa go'zal chiroyli qilamiz da keyin buni xolodilnikka olib qo'yamiz 1 soatgacha. Mana nindi go'zal chiroyli chiqdi menim bugungi pirojnoylarim. Sizda qilib ko'rigiz. Men o'ylayman bu sizlarga da yoqadi deb.
Mina şuna kakılıp kroşkaların sipip barın güzel çıraylı yapıştıramız. Mina şunday buladı bu bizning pirojniyimiz. Aytkanimdagi day men sizlarni barigizni da chaqiraman menim kanalıma. Sultan Süleyman Taomları degen kanalım var. Eğer sizlerge yaksa men kanaka kılıp pişirgenim, bulıçkılarımını, pirojniler, tvoriklar, tortlar, salatlar, tvorikla pişirilgen bulıçkılarım yaksa videolarımını görüp barığız, abone bolığız, like koyığız. Eğer bugünkü kılgan pirojniyim sizge yaksa, isigizden çıkmasın, abone bolığız, like koyığız. Мен сізлерге барығызға да тілеймін. Яқымлы іштаха, сау саламат болығыз. Өзіңізге ихтият болығыз. Мына көргеніңіздегі де нендей чырайлы, гүзел пирожный бүгін шықты. Барығызға да яна бір мәртебе яқымлы іштаха.